Yangi olib kelib, mana 200 kilometr to'g'ri bizga kelib, полный kuzov bronga. Mana hozir nima taraddudini ko'ryapsizlar hozir. Bron boshlaymiz, xudo xohlasa, plombasidan ochamiz uni, полный. Tog'a, pichoqlarni bering, pichoqni ochaylik uni. Arrani olamiz. Necha mikron bo'lyapti bu yerda? 210 mikronli Spectral plyonkamizni tortib beramiz hozir. Garantiyasi? Garantiya 8 yil, qo'rqmasdan beramiz. Sarg'aymaydi ham, ko'chib ketmaydi ham. Mana, plyonka ochildi. Mana, полировка qilib bo'lishdi уже. Voy, plyonka. Mana o'zida ichida Yangi mashina bo'lsa ham, mana, полировка qilindi. Hozir endi garantiyali talonlari. To'ldirib beramiz. Mana, Spectral. Agar sarg'ayib, chizilib, nimadir bo'lib qolsa, chizilgani ketmasa agar, almashtirib. Almashtirib. Shunda Mana, Anaqa bekorga qilasiz. garantiya Bekorga bermaymiz. garantiya talon berilmayapti. Bo'ldi. Yozib beramiz, almashtirib beramiz. Olib kelaverasizlar бронепленка ga, как раз sezon boshlanyapti hozir.